Nima? Xullas, doktorga bordim. Ha? Ish qilib umid yo'q ekanmi? Nafasingizni siqiling. Xullas, menga hordiq kerak ekan, menga kislorod kerak ekan, menga необычный parvarish kerak ekan. Ha, bu erkakka ham parvarish kerakligi haqida aytishmadimi? Dazmollangan kiyim kerakligi haqida aytishmadimi? Ketini ketiga o'lab miya miya energiya olasan-ku. Yetmas ekanmi? Xullas, doktor aytdi, agar xotin kerak bo'lsa, Kerak emas. Unchalik kerak emas deyman-da. Xo'sh, san nima uchun kerak bo'lar ekansan? Xullas, agar xotin kerak bo'lsa, mani bir Maldiv orollarigami, Baligami yoki Antaliyagami, xullas, dengiz bo'ylariga olib borib dam oldirib kelar ekansiz. Man bir yildan beri qishlog'imga borolmayapman, bu Baliga borarmi? Dengiz deydimi? Umrda ko'lmakni ko'rmaganim. Moldivga borarmish. Enangga jo'nataman, molni boqasan. Men qara, doktor ayol kishimidi? Ha, ayol kishi. Xo'sh, qayerga boramiz? Boshqa doktorga bor. Dadasi, Ha, keldingmi? xullas, boshqa doktor aytdi. Men o'ladigan kasal ekanman. Yo'q, shunaqami, xotin? Man sensiz chidolmayman, yasholmayman. Shunaqa ekan. Xullas, operatsiyaga 500 million so'm kerak ekan. Yoki 500 million topib operatsiya qilar ekanmiz, yoki o'larkanman. Endi bu xush xabarmi, shum xabarmi, bilmay qoldim-da. Xullas, вообще qiyin operatsiya ekan. Срочно pul topmasak bo'lmaydi. Yoki nima? Men o'lamanmi? Xotin, har ikki gaping birida o'lay agar, o'lay agar derding. Manimcha, shu bashoratlaring chicha to'g'ri kelyapti-da. Bu noxush xabarida. Shunda men o'lamanmi? Manimcha, o'lasan, xotin. Chunki menda uncha pul yo'q. Nimaga? Nima nimaga? Va iflas, shuncha pulni yeb ichib yuborgansan. Nafs.